Qadrli do'stlar, mana bugun bizda yana bir omadli talabamiz Amerikada o'qish uchun talabalik vizasini qo'lga kiritdi. Bugun ularni otalari bilan ofisimizga tashrif buyurishgan edi. Bugun ularni taassurotlar bilan birga bo'lishamiz. Sarvarbek, siz nechta universitetga topshirdingiz va eng katta grant qaysi universitet berdi va siz qaysi universitetni tanladingiz? Men juda ham ko'plab universitetlarga hujjat topshirdim. Ulardan eng yaxshisi bo'lgan University of Arizona universitetini tanladim. Universitetdan xalqaro talabalar uchun beriladigan eng yuqori grantni qo'lga kiritdim. Bu universitetda hozir o'qiydigan soham computer science va shu universitetni tanlaganim sababi bu qolgan universitetlar ichida eng yaxshi reytingda va bu universitet Amerikaning Arizona shtatida joylashgan va bu shtatda ko'plab o'zbekistonlik yurtdoshlarimizni uchratish mumkin. Shuning uchun men shu universitetni tanladim. Juda yaxshi. Siz o'z tengdoshlaringizga sizga o'xshab grant yutishlar uchun qanaqa tavsiyalar berasiz? Avvalambor, maktabda yaxshi o'qish kerak, chunki universitetga qabul qilinayotganda, ya'ni ko'proq grant olish uchun maktabdagi baholar a'lo bo'lishi kerak. Undan tashqari, matematika va ingliz til sertifikatlarini bilish juda ham katta ustunlik beradi. Va qolgan hamma ishlarni target consulting firmasiga qo'yib bersangiz, ular a'lo darajada bajarishadi. Juda yaxshi, Sarvarbek. Tavsiyalar uchun rahmat. Endi qarang. Siz nimaga aynan targetni tanladingiz? To'g'risi, target consulting firmasi reklama chiqarganda o'yim ko'rgan ekanlar, ya'ni Amerika universitetlariga 100% grant olishni istaysizmi degan reklamani o'yim ko'rgan ekanlar. Undan oldin ko'proq consulting firmalarga murojaat qilganda, lekin hech qayerda bunaqa Amerika universitetiga ko'p grant olish taklifi bo'lmaganda, shu sababli qiziqib, ayniqsa pandemiya holatida shunaqa koordinatorimiz bilan bog'lanib gaplashgandik va shundan keyin rostdan ham men ko'plab grantlarni qo'lga kiritdim, yaxshi universitetlarga o'qishga kirdim. Shu sababli biz shu consulting firmani tanlagandik. Sarvarbek, hozirgi holatda ko'pchilik studentlar pandemiya sababli harakat qilishga qo'rqishyapti. Viza ololmasam-chi, universitetga kira olmasam-chi, keta olmasam-chi deb orqaga qaytishyapti. Sizni bu maqsadga erishishingiz uchun asosiy kuchli bergan motivatsiya, siz nimadan motivatsiya olgansiz shu narsaga erishish uchun? To'g'risini aytsam, menda faqat maqsad bir dona bo'lgan. Men Amerika Qo'shma Shtatlarida o'qiyman degan o'y. Bolaligimdan hech qachon menda mana bu O'zbekistondagi universitetda, biron joyda yoki boshqa davlatda o'qiyman degan reja bo'lmagan. Faqat Amerika Qo'shma Shtatlarida eng nufuzli universitetlarda dasturchilik sohasida o'qiyman degan niyatim bo'lgan. Va bunda ko'plab rostdan ham muammolarga duch kelganman. Misol uchun Amerika Qo'shma Shtatlarida baland ball olish kerak deb o'ylardim. Misol IELTS bu do'stlarim sen keta olmaysan, uning uchun juda ham baland ballar kerak, sen viziyam ololmaysan hattoki deb shunaqa meni motivatsiyamni so'ndirishga qanaqadir harakat qilishmaganim, shunaqa gaplarni aytishgan, lekin consulting firma, target consulting firmasiga rahmat, o'sha yerga kelganimda hattoki meni IELTS bilan juda baland bo'lmasam shunchalik grantlari qo'lga kiritishimga yordam berishdi. Shu maqsadim bitta bo'lganligi uchun hech qachon to'xtamadim va xayriyat vizalarimni ham qo'lga kiritdim. Viza suhbatlaridan ham o'tdik, muvaffaqiyatli o'tdik, grantlarni ham qo'lga kiritdik. Qadrli do'stlar, siz ham Sarvarbekka o'xshab o'z maqsadingizga erishmoqchi bo'lsangiz, hech qachon to'xtab qolmang, hech qachon ortga qaytmang. Maksimalni darajaga o'sha maqsadingizga erishish uchun harakat qilishda hech qachon to'xtamang va albatta Sarvarbekka o'xshab siz ham o'z maqsadlaringizga albatta erishasiz. Mana bugun Sarvarjon otalari bilan kelgan edi. Asqarjon aka, sizni bu natija bilan chin yurakdan biz tabriklaymiz o'z jamoamiz nomidan. Rahmat. Bu muvaffaqiyatli natijalar davomli bo'lsin. Rahmat. Asqarjon aka, endi siz boshqa ota-onalarga ota sifatida qanaqa tavsiyalar bergan bo'lardingiz? Ularning ham farzandlari xuddi sizni farzandingizga o'xshab yuqori maqsadlarga erishish uchun qanaqa tavsiyalar bergan bo'lardingiz? Rahmat. Mana shu bugun bizni chaqirib, mana shunday ko'rsatuvlar qilayotganlaringiz uchun bugun man juda shodman. Balam shunday martabalarga, ulug' kunlarga yetkazdi. Buning uchun mana shu O'zbekistonimiz mana shu
konsalting firmalari yaratib bizga yo'l ko'rsatishda amaliy bir yordam berib, yonimizda yurib bizga yo'l ko'rsatgani uchun juda bu firmaga rahmatlar aytamiz. Endi shu mana havas qilayotganlaring bo'lsa, mani tavsiyam mani yo'limdan yurmoqchi bo'lsalaring, balangizni maktabdan yaxshi o'qitishga harakat qiling. Bu ota-onaga, ota-onaga balasini shunday baxtini ko'rishdan oliy baxt yo'q ekan. Men juda xursandman. Meni ko'pchilik havas qiladi. Mani ham balansini balanga o'xshagan bo'lsin deydi. Mana shunday balani mana shu yo'lga chiqargan mana shu Toshkent konsalting firmasi bo'ladi. Bu firma bo'lganda biz yo'l topa olmas edik. Bu yo'llanma berdi. Sababchi. Bu sababchi bo'ldi. Yonida turdi, yo'l ko'rsatdi. Bularga katta rahmat. Sarvarbek, yana bir bor jamoamiz nomidan sizni tabriklaymiz. Asqarjon aka, tabriklaymiz. Hammalaringizni yanada bundan ham yuqori natijalarga erishib yurdilar. Rahmat. Rahmat sizlarga. Rahmat.